time to settle this. If we're going to live together... Very good. Hamiga assalomu alaykum. Sizni ko'rib turganimizdan juda ham xursandmiz. Shu o'rinda biz shu narsani shakllantirmoqchimiz kerak. Ya'ni nima bizga muhim yoki muhimmasiga aniq tushunmoqchimiz kerak. Har qanaqa vaziyatda eng qimmat narsa bu vaqtligini tushunaylik. Rahmat. Ishoning, istalgan bir kompaniya agar sizda xulqda muammo bo'lmasa va sizni rivojlanishingizga ko'zi yetsa, sizni kompaniya ishga oladi. Bu juda oson narsa aslida. Siz agar shunaqa korxonani boshida turgan odam bilan ishlasangiz, xohlaysizmi, xohlamaysizmi, u inson sizga mentorlik qiladi. Barchaga kattakon rahmat. Kelganingiz uchun vaqtingizga rozi bo'lasizlar. O'ylaymizki, bugungi tadbir olib bo'lsin fikrlashlarni o'zgartira oldi. Mana bugun Cambridge o'quv markazida bo'lgan Timurbek Adhamov bilan Jahongir Po'latovning uchrashuvi bo'lib o'tdi. Bu uchrashuv juda ham qiziqarli, suhbat asosida bo'ldi. Hamma o'quvchilar aktiv qatnashdi. O'quvchilar o'zlarini qiziqtirgan savollarni, muammolari to'g'risida o'zlariga to'g'ri javob oldi deb hisoblayman. Sunday treningida Jahongir aka bilan Timurbek aka hozirgi yoshlarga kelajagiga yaxshi maqsad qo'yishga juda ham yaxshi yordam berdilar. Shuning uchun biz ularga faqat rahmat aytamiz. Bunday Sunday treninglar ko'proq bo'lishiga umid qilamiz.